yatacağım. Kork git yapma. Menga qaralaring. Bu yerlarda vertolyotlar izg'ib yuradi. Ikkiga bo'linmasak bo'lmaydi. Setora, Furqat, men bilan borasanlar. Jamshid, Bahodir, mana bu ona bolani daf qillaring. Yaxshi, tushunarli. Bu nesa? To'xta. Buni menga qo'yib ber. Buni o'zim yo'qotaman. O'ligidan ham o'cholaman. Sen ketaver. Yaxshi. Tezlashamiz. Asror, bitta qop olib kel. Xo'p bo'ladi. Mashinani qaysi tomonga qo'yishgansan? Jalob aka, hava turon. Qaysi yo'l bilan yaqinroq? O'sha yaqin atrofda. Thank you.
Aka! Kelinoyi! Mustafa? Mustafa! Qobil bilan Alsherga ayt. Isini chiqarmay yo'qotsin. Xo'p bo'ladi aka. Shousidagi g'alva. Qishning yana bir ajoyib kuni. Qaranglar. Qachon kelding qizim? Seni kim olib keldi bu yerga qizim? Axir men senga kelmagin degandim-ku. Oyijon, siz men bilan umuman kam gaplashyapsiz, sog'inib ketdim oyi. O'zimni qizalog'im, asal qizim. Men ham seni shunaqa qanga sog'inganmanki, oz qoldi.
İşlerim tugasa, uzoqlarga ketamiz asal qizim. Hech qachon seni yolg'iz qo'ymayman. O'zi qanaqa ish, oyi? Keyin bilasan, ona qizim. Hammasini o'zim senga aytib beraman. Faqat ozgina sabr qilgin asal qizim. Men ham seni shunaqangi sog'inyapmanki, Xudo xohlasa meni qiladigan bitta zarur ishim bor. O'shani bitkazib, boshqa joyga ko'chib ketamiz, xo'pmi? Afruz. Haydar aka. Kel onasi. Tinchlikmi? Bu yoqqa kel, gap bor. Biror narsa bo'ldimi? Onasi, safarga ketadigan bo'lib qoldim. Nega? Hozir bormasam bo'lmaydi. Tinchlikmi, Haydar aka? Nega ranglaringiz oqarib ketdi? Bu sumkadagi nima? Sumkadagimi? Ha. Birovni narsasi. Ko'rsam bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Qani ko'raychi? Mumkin emas. Buni egasiga berib qo'yishim kerak. Keyin tushuntiraman hammasini. Ha, senga aytadigan gaplarimga yaxshilab quloq sol. Biznikiga birov kelib, Turg'un akam to'g'risida so'rab qolsa, ha, unaqa odamni tanimayman. Ha, bir ikki eshitganman, lekin tanimayman deb aytasan, tushundingmi? Kim kelishi mumkin, Haydar aka? Tushuntirib biroq gapiring, iltimos. Qo'rqib ketyapman. Biron ish bo'ldimi? Biron narsaga aralashib qolgan bo'lmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, onasi. Bir ish bo'lib qoldi. Agar meni aytganim qilsang, tekis chiqib ketamiz. Tushundingmi, onasi? Yo'q, hech narsaga tushunmayapman. Eshit. Gaplarimga quloq sol. Zarurat bo'lib qolsa agar, mana shu telefon orqali SMS yozasan. Qo'ng'iroq qilib yurma, tushundingmi? Ularning yonida qanday qilib SMS yozaman? Yur, hozir men senga tushuntiraman. Xo'p. Onasi, telefonni mana bu yerga yashirib qo'yapman. Kerak bo'lsa, shundan foydalanasan. Hop, yur. Hop. Qizalog'imizni bu yerga olib kelma. Tushundingmi? Xo'p. Haydar aka. Ha. Sizdan iltimos. Qizimizni o'ylang, iltimos qilaman sizdan. Albatta, xo'p. O'zingiz ehtiyot qiling, Haydar aka. Mayli, bo'pti. Xo'p, ehtiyot bo'ling. Yoshing nechida, bolakay? Yoshim 15 da. Yaxshi. Qancha vaqtdan beri shu ish bilan shug'ullanasan? 1 yil bo'ldi. Ustozing kim? O'zimning akam. Demak, oilaviy shug'ullanar ekansizlarda bu ish bilan. Ishingni yaxshi o'rganibsan, bolakay. Qoyil. Yaxshi.
Kolun yengil eken. İşinde devam ettir. Elbette. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Alaykum assalom. Nima bor ishga? Marhamat, menyu. Choy qoramı, ko'kmi? Qora choy olib keling-a. Xo'p bo'ladi. Faqat tezlashing-a. Xo'p. Nega shoshilyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Hali gapim tugilgani yo'q. Ha, o'zingiz tezroq dedingiz-ku. Shoshilmay. Xo'p. Hali hammasini aytganim yo'q-ku. Xo'p. Aroq bormi? Ha, bor. 200 gram aroq olib keling. Xo'p. Keyin bodring ham bering-a. Sho'r bodring. Xo'p bo'ladi. Keyin yaxshi salatingiz bo'lsa, salatingizdan ham bering-a. Yaxshi. Xo'p. Endi tezlashing. Xo'p. Bora qoling. Assalomu alaykum. Turg'un aka, yaxshimisiz? Haydar, hali ham ketmadingmi? Yo'qol, yo'qol, shahardan it yo'qol. Aka, anavi jalolni odamlari orqamdan izlashib, poylashib yuribdi. Zo'rg'a dashtirdim ularni. Aka, nima qilishni bilmay qoldim. Menga qara, shahardan chiq. Tushundingmi? Meni eshit. Agar bir otasi xitlab qolgudek bo'lsa, men yo'qman, tushundingmi? Men yo'qman. Xo'p bo'ladi aka. Siz tog'amsiz-ku axir. Men sizni sharmanda qilib qo'ymayman aka. Sizni hurmat qilaman, Turg'un aka. Ko'p gapirma. Menga qara. Gapimdan o'zing xitlab ol. Hurmat yo'q endi. Tushundingmi? O'ldi endi u. Sunnat. Sunnatning janozasi bo'ldi. Qabristondan qaytyapman. Sen eşek, itemgen. Menge kara it. Endi senge nabat geldi, tüşünneyim senge. Hayvan it, kayadanım senge şandım. Esudak, endi. Men eşit. Yetvagenindan ken kongara kılgen. Endi yok ol. Yok olup gedey. Cil, takka ketesem mi? Ormange ketesem mi? Yok ol. Yok ol. Menge işani, iltimas kılaman sizden. Men eşit, yetib borib bilan qo'ng'iroq qilasan, tushundingmi? Yaxmoq. Xo'p bo'ladi. Tez bo'l. Xo'p aka. Xo'p. Thank you.
Men senlarga nima degan edim? Mana shu uyi. Bir ish qilamiz, ol narsalarni. Furqat, sen bizni shu yerda kut. Ketdi yorqamda. Kim bu? Kimsiz? Assalomu alaykum. Elektrik energiyadan kelgan edik, qarzdorliklar bor ekan. Bizni hech qanday qarzimiz yo'q. Bizdan oldingi yashaganlar hammasini 0-0 qilib qo'yishgan. Так что, ketishlaring mumkin. To'g'ri. To'g'ri, sizlardan avval yashagan Azim Asqarov degan fuqaroni qarzdorligi mavjud ekan. Opaxon, hamma qarzlar sizlarni bo'yinlarga yuklatilyapti. Ishonmasangiz, mana ko'ring. Mana qo'limda sud. Qanaqa sud? Jon, qarsang o'ldiraman. Yashinyo. Ovozingni chiqar. Ovozingni chiqar. Sizlar tanimayapman. Jim, dada. Nima kerak sizlarga? Ovozingni chiqarma. Menga qara. Ey. Yashin. Hozir yeringa qo'ng'iroq qilasan. Xo'p. Hech narsa bo'lmagandek gaplashasan. Tushundingmi? Bo'ltiyas. Qaltirama. Jim. Sekin. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan. Xizmat doirasidan tashqarida deyapti. Ishonmasangiz, o'zingiz. Ey. Eshit. Uydan chiqayotganida senga nima dedi? To'g'risini gapir, tirik qolishni xohlasang. Rossiya tomonlarga ketaman dedi. Ey iflos. Sen kelishib olishgansan. Menga gapir. Agar to'g'risini aytmasang, kallangni usaman. Tushundingmi? Kallangni usaman. Sotib oldi. Teskir bu yoqqa. Labbay Jamshid-aka. Bor, Furqatni chaqir. Xo'p bo'ladi. Ha, tushundim. Hozir kiraman. Labbay Jamshid-aka. Furqat. Eshitaman. Sen o'zing bunga ko'zquloq bo'lib tur. Ha-ha. Hech kim bilan telefon orqali ham gaplashmasin. Tashqariga ham chiqmasin. Tushunarlimi? Xo'p bo'ladi. Biz hozir ketamiz. Ish bor. Yaxshi. Haydar, haydar. Roma. Xo'sh. Kuldoning bormi? Ol. Sizdan bir narsa so'rasam bo'ladimi? Nima ekan? So'rachi. Hojatga chiqib kelsam bo'ladimi? Biz
ayollarni hurmat qilamiz. E'zozlaymiz. Payg'ambarimizni ham ayollarimiz tuqqan. Shohlarimizni ham ayollarimiz tuqqan. Ya'ni bizni ham ayollarimiz tuqqan. Nima ham derdim. Xo'p. Qani yurchi. Chiq tezroq. Uyalmaysizmi? Biroz nariyoda turing. Qush bo'lib uchib ketmayman. Tezroq chiq. Faqat xo'p. Uzoq qolib ketishimga yo'q. Tushunarlimi? Xo'p. Kir. Assalomu alaykum Jalol aka. Haydar ushlandi. Bu iflos vagonning ichida tutildi Jalol aka. Mana yonimda turibdi. Juda ham yaxshi. Qilaylik buni. Barakalla, barakalla. Men o'zim aytgan paytda olib kirasan. Menga qara. Eshitaman. Turg'unga tez qo'ng'iroq qilib ayt. Zudlik bilan ofisga yetib kelsin. Tushundim aka. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha. Turg'un aka, charchamayapsizmi? Rahmat. Jamshid, yaxshimisan? Ha, rahmat. Ming bor uzr aka, xabar ola olmayapmiz. Sabr bersin aka. Turg'un aka, bizga xizmatlar yo'qmi? Rahmat. Endi Turg'un aka, Allohning aytgani bo'lar ekan aka. Tinch bo'l, ukam. Bizga qanaqa xizmatlar bo'lsa, tortinmay aytavering aka. Hop, ana u Bahodir yoningdami? Ha, Bahodirning ishlari bor ekan, ketib qoldi. Lekin bir soatlarda ko'rishadigan bo'ldik. Ha, yaxshi. Keyin ana ishlarni is chiqib qolmasin. O'zing nazorat qil. Tushundingmi? Ha, albatta, albatta. Xotirjam bo'ling. O'zim ustida turib nazorat qilyapman. Siz xotirjam mehmonlaringizni kuzatavering. Ha, aytgandek, Turg'un aka, Jalol akam qo'ng'iroq qilgan edi. Tez hoziroq ofisga borar ekansiz. Ha. Meni o'zimga qo'ng'iroq qilsa bo'lardi-ku. Ha, endi siz azodorsiz-ku aka. Mehmonlarni kuzatyapsiz. Balki shuning uchun menga aytgandir. Lekin unisini bilmadim aka. Ha, yaxshi, tushunarli. Tez uchrasin dedi. Xo'p. Hozir mahallani kuzatib boraman. Xo'p, xo'p. Sog' bo'ling aka. Nega endi o'zi qo'ng'iroq qilishi uniga Jamshid orqali chiqyapti. Haydar bilan qilgan ishlarimizni xitladimikan? Xitladi. Bilishimcha xitladi cho'g'i. Oxirgi paytlarda
Fakat men bilen olishadigan bo'lib qoldi. Her bir qadamimni tekshirishni boshladi. Bekor qildim mekun shu ishni. Hozir meni nima uchun qidirib qoldi? To'xtang, Turg'un aka. Xafa bo'lish yo'q. Buyruq shunaqa bo'ldi. Tushunmadim. Xizmatchilik endi, Turg'un aka. Jalol, chaqirtirgan ekansan, tinchlikmi? Ana o yigitlarimiz meni tekshirib seni yoningga kiritishyapti. Men tushunmadim. Nimalar bo'lyapti o'zi bu yerda, Jalol? Qalay, marosimlarni o'tkazyapsizlarmi? Ha, rahmat. Mayli, boshda bor ekan, ko'rgilik, xafa bo'lma. Ana bu tog'dagilarni issiz yo'qotdilaringmi? Albatta. Jalol. Jalol. Men tushunmayapman. Nimani? O'zi nima xohlayapsan? Sen oxirgi paytlarda menga umuman ishonmayapsan. Ishonmasang, ketimga bir tep ketaveraman. Xafa bo'lgan nomard. Kerak bo'lsa tepaman ham. Xato ustiga xato, sen o'z boshimcha bo'lib ketgansan. Birinchidan, jigaringni ichimizga olib kelding. Senga ishonib xo'p dedim. Men ahmoq. U o'ldi. Bu ham yetmagandek, yana janing Haydarni olib kelding. U ham bizga xiyonat qildi. Bu yana bitta xato. Seni kallangi aynib qolgan. Sen jinnimisan, sog'misan? Tushunmayapman. Nimalar qilyapsan o'zi, Turg'un? Seni kallang aynigan. Ey, sen hislaring bilan ish qilyapsan. Galvats. Nima? Qanaqa his? Bilmasam yurgan ekanman-da. Setorani tinch qo'y. Ey, miyasi yo'q ahmoq. Sezib yuribman. U ham bitta xato. Xo'p. Xo'p, tushundim. Jalol, endi sen meni eshit. Ey! Gapni qisqa qil. Jalol, sen mana bu yigitlarimizni erkalatib olyapsan. Men o'zim olib kelgan yigitlar o'zimga irg'ishyapti. Ey Jalol, buni qanday tushunsa bo'ladi? Jiyanim Haydarni gapiryapsan. Ana u o'lgan ukamni ham gapirding. Xavotir olma, o'sha Haydarni yerni tagidan bo'lsa ham topaman. To'xta, to'xta. Bir narsaga tushunmay qolyapman. Balki Haydar bilan ikkovlaring kelishib olib o'yin qilayotgandirsizlar. Xolmatni ushlab, bo'yniga qo'ydirib o'ldirtirding. Nega Xolmatni so'roq qildirayotgan paytimda sen ham so'roq qilmading? Qo'rqdingmi? Savol. Nega o'sha kuni telefonda kimgadir berib deding? Kim bilan gaplashayotganding? Jalol, sen bilan biz yoshligimizdan birga katta bo'lganmiz. Men shunchalik pastkash odammanmi? Ha. Xafa qilyapsan, Jalol. Xafa qilyapsan. Kelining qo'ng'iroq qilgan edi. Qo'shni pul so'rab kirgan ekan. Shuni berib yubor dedim. Ey. Qil, qil. Mana ishonmasang qo'ng'iroq qil. Men jim turaman. Qil, qil. So'ra keliningdan. Yig'ishtir.
Eh, Jalol, men tushunmayapman. Nega bunday o'zgarib olding? Meni bir narsaga imonim komil. Shu kungacha senga vafodor bo'lganman. Kattam amr qilmagan, hech narsa qilmaganman. Shunchalik sodiqmisan? Har doim. Sadoqatingni isbot qilish uchun har qanday badalni to'lashga tayyormisan? Ha. Agar aytganimni qilsang, bir shartnoma tuzish uchun sen shu yerdasan. Xo'sh, shartlar qanaqa ekan? Sadoqatga shart qo'yilmaydi. Jiyaning Haydarni qo'lga tushganidan xabaring bormi? Xudoga shukr, molni hammasini sotib ulgurmagan ekan. Jiyaningni ko'zimni yonida o'z qo'llaring bilan o'ldirasan. Ichida nima gaplari bo'lsa, jon berguncha gapirib beradi. Biz uni kuzatib turamiz. Turg'on, men bu narsani tugashni xohlayman. Charchadim. Tushunyapsanmi? Sen aytilgan ishlarni hammasini bajarasan. Ana undan keyin oramizdagi gumonlar tugaydi. Kelishdiga? Okay.
Jalol, men tushunmayapman. Nega bunday o'zgarib olding? Meni bir narsaga iymonim komil. Shu kungacha senga vafodor bo'lganman. Kattam amr qilmagan, hech narsa qilmaganman. Shunchalik sodiqmisan? Har doim. Sadoqatingni isbot qilish uchun har qanday badalni to'lashga tayyormisan? Ha. Agar aytganimni qilsang, bir shartnoma tuzish uchun sen shu yerdasan. Xo'sh, shartlari qanaqa ekan? Sadoqatga shart qo'yilmaydi. Jiyaning Haydarni qo'lga tushganidan xabaring bormi? Xudoga shukr, molni hammasini sotib ulgurmagan ekan. Jiyaningni ko'zimni yonida o'z qo'llaring bilan o'ldirasan. Ichida nima gaplari bo'lsa, jon berguncha gapirib beradi. Biz uni kuzatib turamiz. Turg'un, men bu narsani tugashni xohlayman. Charchadim. Tushunyapsanmi? Sen aytilgan ishlarni hammasini bajarasan. Ana undan keyin oramizdagi gumonlar tugaydi. Kelishdiga? Okay. Asrar sen qol. Yur, tez. Bu yoqqa kir. Bunisiga nima deysan endi? Bollarni yo'qotaman deysan.
O'ldiraman deysan, xiyonatchi deysan. Axir ular ishlashyapti-ku. Mana natijasi ko'rib turibsan. Turg'un. Buyuk Turg'un. Buyuk shaxs eplolmagan ishni mana shu bolajonlar bajaryapti. Xoyinni ushlab kelishdi. Oldimga olib kelishdi mana shular. Bularni nimaga yo'qotishim kerak? Ayt. Bugunoq Haydarni so'roq savol qilasan. O'zimizni eski joyga olib borasan. Qani ko'ramiz. Seni aloqang bormi? Aloqang yo'qmi? Shunisi menga qiziq. Xo'p, xo'p. Faqat menga vaqt berasan. Sunnatni o'lgani esingdadir. Uyim to'la mehmon. Iksonlarni ham el qatori o'tkazib olay. Orqamdan har xil odamlar keladi. Buni yaxshi bilasan. Yo'q. Gap sig'maydi. Bugunoq. Hoziroq. So'roq savolni boshlaysan. Jalol, jabonchalikka bormagin. Ukamni 40 o'tsin. Ungacha hech qanday qon to'kilishi mumkin emas. Har holda urf-odatlarimizni unutmaylik. Bu xudoga ham xush kelmaydi, Jalol. Xo'p. Sen aytganing bo'ladi. Bajaraman. Faqat sendan iltimos, Jalol. Hech bo'lmasa ukamni kichik chillasi o'tsin. Sunnat o'sha g'ordagilarni sezib qolmagan dedi. Hammamiz ahvolimiz voy edi. Sunnat sen uchun biz uchun o'ldi. Hop. Sezib turibman. Meni hurmat qilmayapsan. Ishonmayapsan. Vaqt kelib uyalib qolishdan qo'rqmaysanmi? Hech bo'lmasa meni hurmat qilmasang ham sunnatni hurmat qil. Iltimos sendan, Jalol. Ha. O'ylandim. Sen to'g'ri gaplar gapirasan. Ba'zida. Mayli. Lekin sen uchun emas. Shuni bilib ol. Sunnat uchun. Bugun janozasi o'tdi. Bir kun o'tdi hisob. Senga 48 soat vaqt. Jinursan. Barakalla. Qarsilar. Bitta odam. Bitta. Turg'un, bitta odam. Bitta odam. O'zingni bos, Jalol. Qayoqqa ketadi? Topaman. Topaman. O'zingni bos. Bitta odam. O'sha bitta odam qayoqqadir ketib qolsa bilasanmi nima bo'ladi? Seni miyang ishlamagan. Ishlamaydi ham. Jalol.
Sen beni hurmat kılmayapsan. Kılıyapman. Şunun için hem. Sen bu yerde tırık türüpsen. Kabrin demez. Ukingni uchi ham o'tadi mana shu orada. Ishni bajarasan. Haydarni esa o'sha o'zimizni eski joyga olib borasan. Ungacha Haydar bilan ko'rishmaysan. Ko'risha olmaysan ham. Tushundingmi? Mana shunda hammasiga barham beramiz. Jalol. Yo'q. Gapni qisqa qil. Buyruqni bajar. Sadoqatingni isbotla. Jalol. Ket. Ket. Asal qizim, senga Roziya yaxshi qarayaptimi? Vaqtida ovqatlaringni beryaptimi? Ozgina sabr qilib turgin, qizalog'im. Ha, ha, chidasa bo'ladi. Har kuni televizorda seriallar, kinolar ko'radi. Jonimga tegdi. Ona qizim, lekin Roziyani qo'li biram shirin. Men sendan shunaqa ham xavotir olyapmanki. Men sen bilan doim birga yashashni xohlar edim. Ular menga faqat ovqat qilib berolam. Menga ovqat kerak emas. Siz keraksiz, oyijon. Tezroq qayting. Asal qizim, ketinglar bu yerlardan. Men ham seni shunaqangi sog'inib ketdim. O'zgina sabr qil. Kelajagingni o'ylayapman men ham. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Uzoqlarga ketamiz asal qizim bu yerlarda. Oyijon, iltimos, unda shu yerda bir kun qolasiz bilan, iltimos. A, yo'q demang. Agar men senga bir marta ruxsat bersam, qaytib kelmaysanmi bu uyga? Faqat bir marta qolasan xolosmi? Va'da bera olasanmi? Xavfli bu uy sen uchun, tushunyapsanmi? Xo'p, oyijon. Men ham seni shunaqa yaxshi ko'raman. Doim sen bilan birga bo'lishni xohlayman. Ha, oyijon, va'da beraman. Va'da berasan, ha? O'zim asal qizim, oppoq qizim, sen televizor tomosha qilib o'tirgin, xo'p? Men Roziyaga qo'ng'iroq qilay, xo'pmi? Xo'p, rahmat, oyijon. Voy, aqlli qizim, asal qizim, o'zimni shakar qizim. Men hozir, ha? Алло, Розия? Алло, ассалому алейкум, Ситор апа. Ва алейкум ассалом. Нима қилганингиз бу? Нимага мени рухсатимсиз Сумайяни олиб келдингиз уга? Биз нимага келишгандик сиз билан? Ойим билан гаплашдим, деди Ситор апа. Ҳозир ойимни олдиларига тез олиб бориб қўйинг. Озгина гаплашиб, кейин орқага тез қайтаман деган учун мен рози бўлдим. Сўнг мен сизга қўнғироқ қилиб сўрадим. Шаҳардамисиз десам, ҳа дедингиз. Шунинг учун рози бўлдим-да? Розия, майли, бугунча қола қолсин, рухсат бердим. Lekin yanagi safar besoroq men ruxsatimsiz agar Sumayani olib keladigan bo'lsangiz xafalashib qolamiz, tushundingizmi meni? Tushundim, Setora opa, bo'ldi, xo'p, albatta, albatta, boshqa qaytarilmaydi. Xo'p. Oyijon, asal qizim, o'zimni, jonu jahonim. Bugun mazza qilib ona bola suhbatlashib uxlaymiz. Thank you.
kim ham kelarmish? Afishalar tufayli har chet. Assalomu alaykum, Turg'un aka. Assalomu alaykum. Turg'un aka. Va alaykum assalom. Keling aka. O'tir. Keling. Yaxshimisiz, tog'a? Qandaysan? Yaxshi, rahmat. Men o'tirsam, siz tik tursangiz juda g'alati-yu. Hozir stol olib chiqaman. Kerak emas dedim u. Xo'p bo'ladi. Kerak emas. Ha. Tinchmisiz, Turg'un aka? Masxarabozlik qilib yuribsanmi, a? Birarda seni jiyanim degani ham uyalaman. Unaqa demang. Turg'un aka, oilamizdan bitta san'atkor chiqsin deyman-da. Yoshligimdan qiziqaman. Bilasiz-ku. Mayli, xafa bo'lma. Ha, hazillashdim. Ko'nglingga olma. Xo'sh. Qandaysan? Yaxshiman. Uydagilaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Uy sotib oldilaringmi? Yo, hali ham ijarada yashayapsizlarmi? Uy olganimiz yo'q. Hali ham ijaradamiz. Bo'lib qolar, olarmiz. Mashinachi. Sizga mashina kerakmi-da? Mashina senga kerak. Galvars. To'g'ri aytasiz. Mashina u ham bo'lib qolar. Peshonamga yozilsa, albatta bo'ladi. Xullas. Senga bir ish bor. Xo'p. Shu ish qilsang, uy ham, mashina ham olasan. Bundan tashqari, cho'nchayingda ham ancha pul bo'ladi. Nima ish ekan, aka? Tushundingmi? Tushundim. Barakalla. U ish qachon boshlanadi? Sen uchun hozirdan boshlandi. Ha.
Agar eplay olmasan, ikkalovimiz ham boshimiz ketadi. Gapimni yaxshilab eshit. Har bir qadamingni mendan so'rab bosasan, tushundingmi? Tushundim. Menga hech qachon qo'ng'iroq qilmaysan. Men seni yerra taydan bo'lsam topaman o'zim. Sen Jalolni taniysanmi? Albatta taniyman. U odamni tanimagan odam bormi? Albatta taniyman-da. Lekin juda qo'rqinchli odam-ku, Turg'un aka. Eplay olmasam-chi? Eplay olmasam-chi degan odam hech qachon eplay olmaydi. Sen doim eplayman deb gapir. Shunda ishing yurishadi. Tushunarlimi? Xo'p aka, tushundim. Bu yerda butun umr masxaraboz bo'lib ishlasang ham buncha pul topa olmaysan. Tentak. Qo'rqma. Men turibman. Axir men tog'imman. Har qalay seni jarlikka itarib yubormasam kerak-ku. Jiyanimsan, to'g'rimi? Rahmat. Faqat men aytganimni qilsang bo'ldi. Hech kimga cho'qitmaysan. Hatto ayolingga ham. Jalol menga ishonchli odam top dedi. Men seni tavsiya qildim. Jiyanim, ishonchli dedim. Ha. Seni yoningga bir Xolmat degan bola keladi. U bilan safarga ketasan. Xo'p. U Jalol odami. Xo'p, keyinchi safarda bir kun yo'l yurasizlar. Ertasi kuni mehmonxonada dam olasizlar. O'sha dam olgan paytda ishni boshlaysan. Xo'p. Haydar, mana bu dori. Bu qanaqa dori? Juda qattiq uxlatadigan dori. Ovqatiga yoki choyga qo'shasanmi o'zing bilasan. Qanday yo'l tutishni o'zing o'ylab topasan. U qotib qulagach, endi meni yaxshilab eshit. Xolmat uxlagandan keyin molni yarimini olasan. Hammasini emas, yaxshilab eshit. Molni yarimi qolish kerak. Javobgar o'sha sheriging Xolmat bo'lish kerak. Tushundingmi? Tushundim aka. Tushundim. Bu yog'idan ko'nglingiz xotirjam bo'lsin aka. Tezlik bilan safarga ketasan. Bu yerda qidir-qidir boshlanadi. Men seni Jalolga yerra taydan bo'lsa topaman deb turaman. Lekin Haydar, ko'zingni och. Juda ham ehtiyot bo'lishing kerak. Keyin molni yarimini olib zudlik bilan u yerdan jilishing kerak. Tushundingmi? Tushundim. Ehtiyot bo'l. Tog'a, ish qilib bola chaqamga hech nima qilmaydimi? Bola chaqa. Bola chaqangga hech narsa qilmaydi. Ularning nima aybi bor? O'sha ishni bajarasan-da, bu shahardan tez yo'qolasan. Rossiyani Perm shahriga borasan. Mana bu. O'sha odamning telefon raqami. Ruschani tushunasanmi? Bilaman. U odamning ismi Timofey Ivanovich. Xo'sh, juda yaxshi odam. Uni hamma taniydi. Tima Shram deyishadi. Yo'g'i, juda ham ajoyib inson. 5-6 oy o'sha yerda bo'lasan. Molni qo'lingga olganingdan so'ng esa menga gudok tashiysan. Men esa sharoitga qarab senga qo'ng'iroq qilaman. Yoningga bir ikkita odam boradi. O'shalarga molni berib yuborasan. Tamojnidan sen olib o'ta olmaysan. Nima uchun? Ular olib o'tishadi. Molni aeroportdan olib o'tish qiyin. Shu paytlarda yaxshilab kallangni ishlatib
Şaroitga qarab yo'l tutishing kerak. Yoki poyezdda, balki samolyotda. Birinchi Moskvaga uchasan. Xo'p bo'ladi. U yog'iga Perimga mashinada ketgan. Chunki jalolli odamlari borib, aeroportdan biletni tekshirishadi. Moskva esa katta shahar. Xullas sharoitga qarab ish qilasan. Tushundim. O Haydar. Agar ishlar o'xshab ketsa, hayoting iziga tushib ketadi. Tushunarli. Tushundim. Xo'p, turun aka. O'tir. O'tir. Yaxshilab tushunib ol. Xo'p, to'g'ri. Tushundim. Alo, Talgat. Assalomu alaykum, Turg'un. Va alaykum assalom. Nima gap? Tez ko'rishishimiz kerak. Ha, kashfiyating yo'q. Tinchlikmi? Ha, tinchlik emas. Ha. Tushunarli. Qayerga? O'sha eski joyimizga. Ishim juda ham zarur. Ha, zarur degan. Ha, tezroq kel. Yaxshi, boraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Jamshid aka, yaxshimisiz? Rahmat. Aka, hijolat qilmaymiz, hammasi joyida. Joylashtirib qo'ydik. Nega mashina almashdi? Ha, bu mashinanimi? Hammasi joyida. Faqat bu yerda cho'taqitlar o'ralashib yuribdi. Shuning uchun bir tekshirib ko'raylik deb mashinani almashtirib kelganmiz. Joyni ham almashtirdik, Jamshid aka. Biroq xitlamasin dedik. Ha, ehtiyot bo'llaring. Bizda guvoh qolishi mumkin emas. Bunaqa narsalarni sizlarga o'rgatish shart emas deb o'ylayman. Seni nega kayfiyating yo'q? Jamshid aka, siz bilan alohida gaplashib olsak bo'ladimi? Ha, mayli. Hozir. Nima gap? Eh, aka. Kayfiyatim tushib ketdi. Anava yo'l. Onamga qaragan medsestra ekan. Xo'sh. Hech avval bunday holatga tushmagan edim aka. Ukam. Hayot faqat biz o'ylagandek emas. Ishimiz shunaqa. Bunaqasi ham bo'lib turadi. Qayg'uga berilib bunaqa yurishing yaramaydi. Ozgina hayotda qahring qattiq bo'lishi kerak. Bo'lmasam yutqazib qo'yasan. To'g'ri aka. Ha, bugun kursam bo'ladigan kuninglar. Jalol akam, sizlarni qilayotgan xizmatingizdan juda ham mamnun. Bilishimcha bugun hammasini
to'rt dalasini bir qilib olasizlar. Borizga shukr, Jamshid aka. Hayotdan xafa bo'lish ham, kulib yurish ham seni qo'lingda. Kulib yur, kulib yur uka. Hayotdan bahr olishni bilmasang, ayb faqat senda. Bo'ldi, bo'ldi, shef. Qobil. La be shef. Ana ularni isini chiqazmasdan yo'qotlaring. Tushunarli. Kattalarni xabari bora bilasan. Yaxshi boring aka. Yaxshi. Ko'rishamiz. Mayli Alisher. Yaxshi ishlaysan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchlikmi Umidaxon? Nima shamollar uchirdi? Yo'q, tinchlik emas. Sizga aytgandim-ku, akamlar dam olgani to'qi ketgandi, lekin haligacha daragi yo'q. Ha, xavotir olmanglar. Yoqubjon yosh bola emas-ku. Xavotir olishga o'rin yo'q, albatta keladi. A, siz kim bo'lasiz? Men Umidan o'rtog'i bo'laman. Ular to'qi ketayotganlarida men o'sha yerda edim. 3 kunda qaytamiz deyishgandi, lekin haligacha daragi yo'q. Xavotir olyapmiz-da. Yaxshi qipsiz. Endi xabaringiz bor. Yoqpagangiz fabrikamizda rahbarlik lavozimiga ko'tarilgan. Endi ish ko'paygan. Ishdan oldin bir yaxshilab dam olay degan bo'lsa kerak-da. Umidaxon, siz diqqat bo'lmang. Xo'p, ular hech qachon bunday qilishmasdi. Akam doim mas'uliyatli edilar. Ha, Yoqubjon juda ham mas'uliyatli edi. Balki mashinasi buzilib qolgandir yo'lda, yoki bir boshqa bir sabab bo'lgandir. Kep qolar, xavotir olmanglar. Balki maslahat berarsiz. Militsiyaga borsakmi-kan? Rostdan ham militsiyaga xabar beraylik. Yo'q, hozir xavotirga o'rin yo'q. Endi biron bir albatta sababi bo'lgandir kechikishiga. Militsiyaga xabar beradigan menimcha vahimali narsa bo'lmasa kerak. Sizlar xavotir olmanglar, uyga boraveringlar. U tomonlari bilan o'zim shug'ullanaman. Kelishdikmi? Xo'p, yaxshi boringlar. Tushundik. Balki rostdan ham xavotirga o'rin yo'qdir. Balki bugun kelib qolishar. Ha, to'g'ri aytasan. Kutaylikchi. Keldingmi? Yaxshi keldingmi, Talgat? Rahmat, yaxshi. Yana nima gap? Ishim shoshilinch, maqsad ko'p. Bir ish bor. Xo'sh, bir odamni yo'qotish kerak. Kim ekan? Kim? Faqat nega deb so'ramaysan? Ayt, so'ramayman. Gapir. Jiyanim. Iya, nega? Nima uchun? Aytdim-ku, so'rama deb.
Menga ku baribir. Seni jiyaningga rahming kelmaydimi? Vijdoning qiylanmaydimi, Turg'un? Sen gapirding shu gapni. Qo'y talqat. Meni qiynama. Ilojim yo'q. Bajarishim shart. Dushmanlaringni zarbasidan qo'rqma. Yaqinlaringni zarbasidan qo'rq. Yaqindan urilgan zarba kuchliroq bo'ladi. Menga ku baribir. Yana bir o'ylanib ko'r. Xullas, meni 48 soat vaqtim bor. Ish bajarilish kerak. Mana bu manzili. Ishni bajarganingdan so'ng xizmat haqqingni olasan. Meni bilasan. Mayli. Omad, yaxshi.